Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringizda gap chiqdi tok shousi, biz yana bir mavzu muhokamasiga tayyormiz. Assalomu alaykum. Ayni damda biz yozning saratonidamiz. Quyosh esa kundan-kunga qizdirgandan qizdirmoqda. Bunday paytda esa tarvuz qovun, ayron go'ja jonning rohati. Nimasini aytasiz? Yeyishga yeb olamiz, undan so'ng esa tomoq og'rig'idan yoki bo'lmasam zaharlanishdan shikoyat qilib yuramiz. Shuning uchun aytsa kerak-da, nafsim meni balodir, yongan o'tga salodir. Aynan shu bois ham biz bugun yozdagi taomlanish tartibi, ovqatlanish ratsioni haqida so'z yuritishga qaror qildik. Shu fursatlarda studiyamizga yig'ilgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz. Keling, dastavval aynan bunday jaziramada qanday ovqatlanish ratsioniga amal qilish kerak, nimalar yeyish mumkin, nimalar mumkin emas degan savolga javob izlaymiz. Albatta, aslida yoz faslida barchamiz bilamiz, hazmi yengil taomlarni iste'mol qilish kerak, lekin aynan qanday mahsulotlardan foydalanish kerak, qanday ichimliklarni ichish kerak, bu haqida albatta mutaxassislardan, o'z sohasining professionallaridan so'raganimiz ma'qul. Bo'lmasa suhbatga kirishamiz. Lola, biz sizdan boshlaymizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yoz juda ham chiroyli fasl, eng sevimli fasllardan biri. O'zbekistonda hamma o'sha pishiqchilik davri deb yotamiz. Mana shu davrda inson qanday oziqlanishi kerak degan savol tug'iladi. Mana hozir juda ham chiroyli o'zingiz aytib o'tdingiz, yengil, tez hazm bo'luvchi, o'zini tarkibida o'sha mineral hamda makro-mikro elementlarga boy bo'lgan mahsulotlarni tutgani, vitaminlarga boy bo'lgan oziqalarni iste'mol qilgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Iloji boricha yoz oylarida qovurilgan ovqatdan ko'ra ko'proq nimlangan, qaynatilgan ovqatlar maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana men shu tomoshabinlarga aytgan bo'lardim, xov katta yoshda bo'lsin, xov kichik yoshda bo'lsin, iloji boricha ko'chalardan tayyorlanayotgan, ochiq havoda tayyorlanadigan oziqa, manba qovurilgan boshqa mahsulotlarni olmaganlari, go'sht mahsulotlaridan tayyorlangan oziqalardan o'zlarini ehtiyot qilganlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozirgi kunda eng jon, mana hozir o'zim ham issiqda kirib keldim. Qanday endi bir ayron bo'lsa deysiz-da, mana shu ayronlarni tayyorlashni xonadon bekalari bilishsa, bu juda ham yaxshi narsa-da. Beklari ko'chadan kirib kelganda shu ayronni tutsa jonni rohati deb bilsa. Shu ayronni ham ichishni qonun qoidasi talablari bor. Qonun qoidasi talablari o'sha tayyorgarligi uyda bo'lsa, uyda o'zi xonadon bekasi tayyorlaydigan bo'lsa, qonun qoidalariga rioya qilib tayyorlaydigan bo'lsa, bu organizm uchun juda ham kerak bo'lgan. Masalan, unga solinadi o'sha qattiq mahsulotlari, oziqa mahsulotlari, bodring solinadi, boshqa holatlar naqasi solinadi. Mana bularni hammasi o'sha kalsiy o'zida ushlaydi. A biz terlagan paytimizda mana shu ter orqali juda ko'p makro-mikro elementlar chiqib ketadi. Ularni o'rnini esa biz qoplashimiz kerak. Mana shuning uchun ham mana shunday suyuq yoki bo'lmasam aytamiz ayron deymiz yoki yana go'ja deymiz. Bularni hammasini uy sharoitida tayyorlagan juda ham maqsad, lekin ko'chada mana shu narsalarni sotib olishga biroz ehtiyot bo'lishlari kerak. Mana shu joyda ularni sotishga litsenziyalari bormi yoki bo'lmasam vrachdan o'sha sanepidemiologiya boshqarmasidan ruxsatnomasi bormi, ko'rilganmi, tibbiy xodimdan o'tganmi? Qarayib, hatto shularga ham e'tibor berishimiz kerak. Yana shu bilan bir qatorda turli sharbatlar bor. Sharbatlar ham o'sha suyuqlik bo'lganligi uchun biz o'zimizdan ko'plab suyuqlikni ajratib chiqarganimizda bu suyuqlikni ham o'rnini to'ldirishimiz kerak. Buni sharbatlar hisobiga qilganimiz ayni muddao bo'ladi. Shuning uchun ham uy bekalaridan so'rab qolgan bo'lardik. Hozirgi kunda arzimagan o'sha shoftoli deymizmi, o'rik deymizmi, shulardan o'zlari qaynatib sharbatlarini qo'yishsa maqsadga bolalar ham bemalol ichishadi, kattalar ham ichishadi. Mana men o'zimni uyimda hozirgi kunda ikkita kelinim borlar, baraka topishsin, biri qo'yib biri olib ish qilib chiroyli qilib sovutgichga qo'yib sotib olishga ehtiyoj qolmayapti. Yo'q, ehtiyoj qolinmaydi. Hozirgi kunda o'sha
endi men otlarni etib o'tirish hojati yo'q deb bilaman, lekin mana mashi olayotgan ichimliklarni ham e'tiborga qaratib turib, yaroqlilik muddatini qarab turib olganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Sabab hozirgi yoz oyida organizmda ichak infeksiyasini ko'payishiga juda ham katta sharoit bor. Mana bu esa insonda o'sha kasalliklarga tezda chalinish va oxir oqibatida yomon holatlarga olib kelishi mumkin. Rahmat aytamiz. Terapevtimizdan ham maslahat va tavsiyalarni eshitamiz. Marhamat Surayapa. Assalomu alaykum. Juda chiroyli fikrlarni mana eshitdik, tavsiyalarni eshitdik. Albatta, mana aytib o'tdilar, u sharoitda qanaqangi ichimliklar. Mana qo'shimcha sifatida shuni aytamanki, gazlangan shirin ichimliklardan foydalanmaslikni tavsiya etib o'tmoqchi edim o'sha o'rinda. Ko'pchilik yoshlarimiz hozir mana energetik ichimliklar bilan ko'proq mashg'ul bo'lyapti, qiziqib qolishyapti. O'sha shirin gazlangan ichimliklarni tarkibidagi shakarni miqdorini olib ko'radigan bo'lsak, bu me'yordan ancha yuqori. A bu alkogolsiz jigar yog'li jigar kasalligini keltirib chiqaradi. Bu esa o'sha yosh organizmda insult, diabet, yurak xuruji, ya'ni infarkt, miokard kabi asoratlarga olib kelishi mumkin. Surayapa so'ramoqchi edim, mana shu shirin salqin ichimliklar albatta chanqoqni bosmaydi, to'g'rimi? Yo'q, ular chanqoqni bosmaydi, ular aksincha yana o'sha suvga bo'lgan chanqash hissini kuchaytiradi. To'ppa-to'g'ri. Marhamat Feruza opa, sizda qanday fikrlar bor? Albatta, hozir mana Lola opam juda ham chiroyli tushuntirib berdilar. Qo'shimcha qilib nimani aytmoqchi edim. Hozir haqiqatdan issiq jazirama, mana oldimizda 2 haftani juda ham issiq keladi deb aytilyapti. Ayniqsa shu ko'chadan kelganda yoki mana biror joydan boshqa joyga borganda shu haqiqatdan ham sut mahsulotlarini, qatiq, ayron mahsulotlarini ichsa u maqsadga muvofiq. Hamda yana bitta tavsiyamiz, hozirgi kunda ko'rasiz, har qadamda sotuv nimalari, shoxobchalari mavjud. Gazli suvni ham, suvlar, tarvuz, qovunlarni ham optoda saqlashadi. Shuni hech qanaqa biz siz bilan hamkorlikda ishlasak ham bir tartibga chaqirib bo'lmayapti-da, ochig'ini aytsa. Chunki siz boradi, aytadi, muddat beradi, ketishi bilan yana shu narsa takrorlanadi. Men o'ylaymanki, bunda faqat aholimizni o'sha savdoda ishtirok etayotganlarni ham tibbiy madaniyatini oshirishimiz kerak. Chunki organizmni kasal bo'lishiga salbiy ta'sir qilishiga tashqaridan kirayotgan ozuqa sababchi. Uni sifatli qilib ichsak, yesak yoki kaloriyasiga o'z vaqtida nazorat qilib nima qiladigan bo'lsa, albatta u o'z maqsadini shifo bo'lib ham kiradi. Agar u optoda turgan narsani iste'mol qilsa, albatta hozirgi aytganlardek bolalarda diareya bo'ladi, hozirgi sezon kasalliklarimiz shuni oldini olish uchun bir jamoatchilik bilan birgalikda nazoratni kuchaytirishimiz kerak. Shuning uchun birgalikda ishlashimiz kerak. Siz xodimlari bilan, tibbiyot xodimlari hamda mana qabulga kelgan oilaviy poliklinikalarga kelgan aholi bilan ularning tibbiy madaniyatini oshirish borasida bizgina shu narsalar bo'yicha tushuntirish ishlari berish kerak deb o'ylaymiz. Hamda ovqatlanish madaniyatida asosan to'g'ri ovqatlanish, tushlik, ertalabki nonushta, tushlik va kechki ovqat o'z vaqtida iste'mol qilib. Yozda ko'pchilik qorin tez ochmaydi, ovqatlarni u qadar xohlamaydi. Nima deydi? Yaxshi ovqatlana olmaydi, lekin suvni ko'p ichadi va shuning uchun bizning tavsiyamiz suvni ham o'zining me'yori bor organizmga ichadi. Haddan tashqari ko'p ichish kerak emas. Shuning uchun 2 litr, 3 litr bir kunda, undan ko'p ham misol uchun gipertoniya kasalliklari, buyrak kasalliklari bor bo'lgan bemorlarimizga nima deydi? Chiqarish qobiliyatini pasaytirishga olib keladi. Organizmda shish hosil qilishi mumkin. Shuning uchun o'sha o'z vaqtida ovqatlanib, bir vaqtda ovqatlanib, ovqatlanganda ham ko'proq yozda nimaga e'tibor berish kerak? Ko'proq ko'katlar, sabzavotlar. Hozir nima ko'p bizda O'zbekistonning eng yaxshi nimalari? Fruktalar, mevalar, qo'l mevalar juda ham to'yib yesangiz, o'shani o'zi juda ham katta oziqa. Chunki mana 20-yilda qanaqa koronavirus bo'ldi, haqiqatdan ham butun aholi
da maylik kalsiy ta'minoti, askorbinka ta'minoti va boshqa vitamin, mikroelement, nutrientlarimizni hammasi chiqib ketdi. Ana o'shalarni qoplash uchun ko'proq xol meva yeyishimiz kerak. Xol meva, xol meva. Shuning uchun xol mevani ham yuvib, tozalab yeyishga ahamiyat berishimiz kerak. Rahmat aytaman Feruz opa. Shu o'rinda ma'lumotlarni o'qib eshitaman. Hozir bir kun davomida chanqashimizga va ichgan suvimizni tezroq tanamizni tark etishiga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan mahsulotlarni sanab o'tishga harakat qilamiz. Yog'li mahsulotlar va yog'li ovqatlar. Me'yordan ortiq achchiq choy ichish, dudlangan go'sht mahsulotlari, tuzlama konservalangan mahsulotlar, kofe va kofeinga boy bo'lgan mahsulotlar, shakarni ham haddan ziyod ko'p iste'mol qilish va shu fursatlarda aytib o'tamiz, tabiiy shirinlik yeyish mumkin, lekin bu ham haddan tashqari ko'p iste'mol qilish kerak degani emas. Va barcha notabiiy kimyoviy moddalar aralashtirib tayyorlangan oziq-ovqatlarni aynan yoz mavsumida iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Va shu fursatlarda shifokorlarimizga yana bir savol bilan murojaat etamiz. Aynan ovqatlanishdan zaharlanish kuzatilganda uyda, oilada shifokorga yetib borguncha birinchi qanday yordam ko'rsatish kerak? Ko'rsatish yo'llari bor. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizga sizni ma'lumotingiz ancha foydali bo'ladi. Marhamat Yodgor opa, sizda fikrlar bormi? Gastroenterologimiz. Xo'p, avvalambor men tepadagi hamma fikrlarga qo'shilaman, lekin shu yerda yana bir marta men qo'shimcha aytmoqchi edim. Yoz mavsumida hamma iste'mol qilgan narsalarimizni, oziqalarimizni hammasini yuvgan holda, termik obrobotka qilgan holda, muzlatkichlarda turganda ham ularni 2 kunlab, 3 kunlab turgan narsalarni iste'mol qilmasdan, ana energetik kola, fanta degan ichimliklarimiz var. Hozir yoshlarda bu juda ko'p iste'mol qilishyapti. Oldimizga keladi shunaqa patsientlar, ularni sovuq holda iste'mol qilish umuman rad etamiz biza. Hamma kelib chiqqan asoratlari ularni faqat yozda emas, boshqa fasllarda ham o'sha oshqozon ichak ish faoliyatini buzadi. Bu qarabski qizil o'ngishda eroziya olib keladi. Bu qarabski 12 barmoq ichagida yaralar olib keladi. Bu qarabski oshqozon yara kasalliklarini olib keladi. Endi buni tekshiruvlardan o'tmasdan patsientlar nima qiladi? Yuraveradi, ovqatini hali palampartish ovqat yeyishadi. Hali qo'llarini ham yuvishmaydi, artishmaydi ba'zan, shoshib. Keyin qarabski kerak bo'lsa o'sha har xil asoratli saraton kasalliklariga ham olib keladi. Shunaqa patsient oldimizga keldi. Menga aytayapti, doktor, mana men sizga shunaqa yig'lab aytayapti. Qani endi o'shani aytsiz, men yordam bera olasiz. Aytayaptiki, men ishga ketyapman, shoshdimda dedi. Shunda nimada qaynoq sosiskani yedim. Qaynatilgan ikkita tuxumni yedimda qaynoq bitta choynik choy bilan ichib ketdim. Ko'k choy bilan yugurib choy nimaga ketdim ishxonaga dedi. Birdan shoshib. Endi bu faqat hozir biz yuqorida aytgan narsalar emas. Men aytmoqchi edim shu fursatdan foydalanib, hech qachon ovqatlanganimizda shoshib ovqatlanish kerak emas. Va o'sha yana aylanib o'sha tepadagi gaplarimizga, fikrlarimizga kelyaptiki, o'sha sosiskalarni ham u termik obrobotka qilinmagan yegan iste'mol qilish, yana bu qaynoq qoldi. Uni o'sha qizil o'ngachidan 12 barmoq ichagida saraton kasalligi bo'ldi. Endi u operatsiyalar qilib nima qilsam ham o'sha xatosini bizga doktorlarga ham kelyapti, o'tirgan patsientlarga ham kelyapti. Shu uchun faqat bu ovqatlardan zararlanish emas, shu uchun e'tibor qilishimiz kerak. Yegan, iste'mol qilib turgan ichimlik va ovqatlarimizni kam-kam tez-tez ovqatlanishimiz kerak. Ovqat yegandan keyin issiq, mana ko'chada quyoshda o'zimizni asraymiz deb uyda o'tiramiz. Ko'p uydagi hali katta insonlarimiz bor, yotoqchi bemorlari bor. O'tga betga olib ketishadi salqin tushganda, kuni bilan uyda. Ana o'sha vaqtida ular yeb-yeb yotish kerak emas darro. Bu ovqatlangandan keyin zaharlanish degan savolingizga kelsak, birinchidan unga yo'l qo'ymaslik kerak. Ikkinchidan o'sha yegan mahsulotini o'sha oilada 3-4 ta odam yeyishdimi yoki bitta o'zi yedimi, ukasimi, bolasimi, o'sha hamma yegan iste'molni birinchi to'xtatish kerak, hech kim yemasin. Va iloji boricha o'z boshimchalik qilib dori-darmonga o'tish kerak emas, chunki har bitta organizmni o'zi, har bitta dori moddalariga o'zini javob reaksiyasini beradi. Shuning uchun ko'pchilik uy sharoitida har xil
dori darmondan foydalanadi va qarabsizki u zaharlanishni to'xtataman deb o'z boshimchalik qilib, har xil allergiya kasalliklari, hattoki doridan anafilaktik shoklarga ham tushib kelishadi. Shu uchun men tavsiya qilgan bo'lardim. Bitta narsani qilaman deb ikkinchi narsadan asorat qoldirmasdan o'z vaqtida o'sha yaqin atrofdagi shifokorlarga murojaat qilib uy sharoitida lekin oldindan bor bizada o'sha Morgansovka endi hozir aptekalarda bu sotilmayapti. O'shandan ochiq rastvor qilib yuvib, oshqozon yuvib qusib tashlang deyishardi oldindan. Hozir ham bor, lekin Morgansovka menimcha sotilmayapti hozir yo'q. Agar uni ham kimni bu sotida yaxshi saqlangan bo'lsa uni quyuq qilib oshqozonni yuvsangiz, uni borib kuydirib tashlaydi. Albatta. Uni rozovi rastvor qilib, ochiqroq qilib kelganingizda uni yuvib, iskustini qusib tashlansa chiqib ketadi. Lekin tabiiy yo'l bilan, tabiiy yo'l bilan yetishadi. Mana uyimizda nima bor? Tuz bor. Osh tuzimiz bor. Keyin pishvoy soda. İstimal sodası. İstimal qiladigan. O'shandan bir choy qoshiq, demak, choy sodasidan bir qoshiq ovqat o'zim iste'mol qiladigan nimamizdan, tuzimizdan iliq 1 litr iliq qaynatilgan iliq suvga solib, o'shani qo'limizni yuvib artib, iskusini o'zimiz shuni yuvib tashlashimiz shart va zarur. Uy sharoitida. Lekin undan boshqa bu dorini qilib, bu dorini qilib, ani qo'shnimi nima ekan, gormon qilar ekan dedi, dardek sametazon qiling, boshqa qiling deb odamlar qo'shnilar bo'lib aytadi, u bo'lmaydi. Shu uchun o'z vaqtida marhamat tekshiruvlardan o'tinglar. Biz tayyormiz hamisha sizlarni sog'lomlashtirishga va ovqatlardan zaharlanmay yozdan eson-omon chiqaylik. Rahmat aytamiz javoblar uchun. Bobirxo'ja, bilasizmi, ko'pincha aynan ovqatdan zaharlanishga u qadar yurtdoshlarimiz jiddiy qarashmaydi. Ovqatdan zaharlanib o'tib ketadi, yozda odatiy hol deyishadi. Aslida ovqatdan zaharlanish bu vafotgacha ham olib borish mumkin ekan. Ana shuni endi esa biz o'sha sanitariya epidemiologiya xodimlariga izlamoqchimiz. Mana bugungi kunda ko'chalarda ayron go'jalar, kvas, morslar sotuvi juda avjiga chiqqan, ayniqsa yo'l yoqalarida har qadamda uchratishimiz mumkin. Haydovchilarimiz ham erinmasdan to'xtab ana shu mahsulotlarni iste'mol qilishadi, chanqoq bosdi deb. Ularni o'sha sanitariya qoidalariga qay darajada javob beradi? Ularni biror bir litsenziyasi bormi? Nazorat bormi bu borada? Marhamat, Jonibek. O'zi aslida aynan yoz mavsumi kelgandan keyin Sanepid komitasi va Toshkent shahar boshqarmasi tuman bo'limlari xodimlari bilan birgalikda doimiy ravishda reyd tadbirlarini amalga oshiramiz. Aynan noqonuniy savdolarni bartaraf etish bo'yicha va ko'p o'sha fuqarolarimizdan va shaxsan o'zim yaqinlarimdan shunaqa savollar tug'iladi. Aynan yoz mavsumida nima uchun o'sha ko'cha qo'ylarda sotilayotgan ayron, go'ja, har xil rangli ichimliklar, mors deymiz masalan, yoki o'sha ko'cha qo'yda sotilayotgan muzqaymoqlarni iste'mol qilmaslikni tavsiya etasizlar? Nima uchun biz ota-bobolarimiz iste'mol qilgan ko'chalarda sotilardi deyishadi? Va shu o'rinda aytib o'tish joizki, aynan ko'cha qo'yda sotilayotgan mahsulotlarning birinchi galda muqim sotilish savdo shoxobchasi mavjud emas. Albatta. Ular yarim soatdan keyin bitta obyektda sotilsa, yarim soatdan keyin boshqa joyda sotiladi va o'zi aslida o'sha ichimliklarni quyosh nuri tik tushadigan joyda saqlash umuman mumkin emas. Va muzqaymoqlarning ham muzqaymoq o'zi biroz erigandan keyin uni qayta muzlatib ham iste'mol qilib bo'lmaydi, chunki muzqaymoq erigan vaqtda o'z tarkibini yo'qotadi va bakteriyalarni o'zi jalb qilib olish xususiyatiga ega bo'ladi shu vaziyatda. Va ko'chada sotilayotgan muzqaymoqlarni masalan biz ko'ramiz, aynan o'sha sotilayotgan ularning idishlari ular sovutgich emas, muzlatgich emas va termoidishlar mumkinki, u mahsulotni aynan muzlatib sovuq holda saqlab bera olmaydi. Quyosh nurida olib yurgandan keyin baribir o'z ta'sir kuchini o'tkazadi. Shuning bilan bir qatorda mana mors yoki ayron go'jalarga to'xtaladigan bo'lsak, ularning aynan ishlab chiqarilganlik joyi mavjud emas. Ularni qadoqlanmagan, uy sharoitida tayyorlangan, sotuvchilardan ham so'raydigan bo'lsangiz, aytishadi. Qayerda tayyorlangan, qanaqa sharoitda tayyorlangan desa, sotuvchilarning ham hattoki xabari yo'q. U qanaqa sharoitda tayyorlangan? Albatta. O'zi yoz mavsumida sut va sut mahsulotlari tez o'zgaruvchan bo'ladi-da quyosh nuri ostida. Ularni ma'lum bir gradusda saqlamasa, biroz muddatda tez o'zgarib qoladi va oshqozon ichak faoliyatining buzilishi, hattoki zaharlanish o'lim holatigacha olib kelishi mumkin. Shuning bilan bir qatorda mana rangli ichimliklar, o'rik sharbatlarini ko'ramiz. Ba'zida o'sha reyd jarayonlarini o'tkazganimizda ularni ichki qismini ochib ko'rganingizda qanaqa sharoitda saqlaysiz deb ochib ko'rganda ichiga muz solib qo'yamiz deyishadi.
Aslında muzni tayyorlashni o'z taktikasi, metodikasi bo'ladi. İçinde ko'ramiz, aynan ishlatilgan polietilen paketlarda muz solib qo'yishadi. Siz bilmaysiz, u muz qanaqa suvdan tayyorlangan, qanaqa sharoitda tayyorlangan va o'sha polietilen paketlar albatta undan oldin ishlatilgan bo'ladi. Holatini ko'rganingizda sanitariya talablarga umuman javob bermaydi bu. Va o'shanaqa sharoitda saqlash mumkin emas, ichiga muz solib qo'ygan holda. Ve fuqarolardan so'raymiz, aynan nima uchun iste'mol qilasizlar deganda, bu biz tanganing ikkinchi yarmiga qarab tomoniga qaraydigan bo'lsak, bu yerda o'sha iste'molchilarning ham aybi juda katta. Ular agar talab qilmasa, bu olib chiqib sotmaydi u narsani. Albatta, talab bo'lmasa taklif ham. Shuning bilan bir qatorda o'sha sotuvchilar biz ko'pincha marotaba o'sha narsani talab qilamiz, aynan har bir sotuvchining maxsus kiyimi bo'lishi kerak. Masalan, qaysidir mahsulotni iste'molchiga qo'yib beryaptimi? Albatta o'sha joy tozalangan bo'lishi kerak. Uni idishlarni yuvib turish uchun yoki atrofni tozalab turish uchun, qo'lini yuvish uchun sharoit bo'lishi kerak, kanalizatsiya tizimi bo'lishi kerak. Va har bitta xodim o'sha mahsulotni qo'yib berayotganda albatta maxsus qo'lqoplar kiyish kerak. Chunki ularning yonida qo'shimcha savdo qiladigan xodim bo'lmaydi, baribir pul bilan muloqot bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Va har bir sotuvchi 6 oyda tibbiy ko'rikdan o'tib turgan bo'lishi kerak. Chunki siz bilmaysiz, u qanaqadir yuqumli kasallikka chalingan bo'lishi mumkin. Qaysidir iste'molchi bilan muloqot qilganda, undagi kasallik menga yuqishi mumkin va shu tarzda kasallik ko'payib ketadi. Odatda. Xo'sh, ularga qandaydir jarimalar belgilanganmi? O'sha sanitariya talablariga rioya etilmasdan savdo qilinyapti. Qanday yo'l tutiladi bu bunday vaziyatda? Aynan bu jarayonda faqat bu sanitariya epidemiologiya qo'mitasiga bog'liq emas, aynan ko'cha savdolari, chunki ko'cha yo'l yuzida sotilayotgan o'sha savdo obyektlari albatta u bo'yicha hokimliklar, ichki ishlar, soliq qo'mitasi shug'ullanadi, chunki ularni joyiga o'sha hokimlik va soliq qo'mitasidan ruxsatnoma olgan holda savdo qilishi kerak bo'ladi u yerda. Va shu jarayonda biz qo'shma reytlarni amalga oshiramiz, aynan mana shu tashkilotlar bilan birgalikda hamkorlikda chiqamiz va aynan o'sha mahsulotlar aniqlanadigan bo'lsa, darhol o'z joyida savdodan olinadi va tegishli tartibda brakerash qilinadi mahsulotlar. Va doimiy ravishda o'sha sotuvchilarga ogohlantirish beriladi qayta sotmaslik bo'yicha. Rahmat aytamiz javoblar uchun. Yozning jaziramasida bilasizmi, komola tarvuz qovunga bo'lgan ehtiyoj juda ham ortib ketadi va ulardan zaharlanish holatlari ham uchrab turadi hayotda. Xo'sh, bunga sabab ularning yetishtirishda me'yordan ortiq kimyoviy dorilardan va boshqa o'g'itlardan foydalanish bo'ladimi yoki bo'lmasam uni iste'mol qilishda yoki bo'lmasa saqlashda bizni uchraydigan xatoliklarmi? Marhamat, bu borada kimda qanday fikr bor? Aynan qovun tarvuz mahsulotlaridan zaharlanish holatlari ko'p uchraydi. Hozir pishiqchilik mavsumida chiqayotgan mahsulotlarimiz tarvuz, qovun degan mahsulotlardan bugungi kunda masalan har birta o'sha ko'chada sotilayotgan mahsulotlarni sotilayotgan mahsulotlar albatta o'sha 366 sonli sampin bo'yicha o'zining normalar belgilangan. O'sha yerda obizat o'sha amaliy tarzda majburiy tarzda o'sha pestitsidni nitratligi tekshiriladi o'sha nimalar. Bundan tashqari bozor hududlar atrofida bo'ladigan bo'lsa, bozor hududida joylashtirilgan laboratoriyalar mavjud, veterinar laboratoriyalar. Ular har bitta laboratoriyada nitratomerlar bilan ta'minlangan. Har kunda o'sha joylashtirilgan o'sha savdoga chiqarilgan mahsulotlar nitratga va pestitga tekshirilishga majbur. Majburiy bu narsa. Bundan tashqari ko'chada savdo qilayotganlar bugun bunda bo'ya mana mutaxassislar aytdilarki, o'sha noqonuniy tartibda sotayotgan mahsulotlar bo'ya soliq organlari bilan ichki ishlar bilan biz birgalikda reydga chiqamiz. O'sha tartibdagi o'sha choralarni belgilab, choralarni ko'ramiz shu masalada. O'zi umuman tarvuz qovun mahsulotlarini o'sha ochiq joyda ko'chalarda sochishga ruxsat bor, to'g'ri? Faqat o'sha soya salqin bo'lishi kerak, shundaymi? Albatta, o'sha har bitta mahsulot o'zi talab, o'zini temperatura, harorat saqlash nimalar sharoitlar yaratilgan bo'lishi kerak o'zi asli qoida bo'yicha. Temperaturasi masalan deylik, soyada turish kerak. Yo salqin ichimliklar bo'ladigan bo'lsa, o'zini temperaturasi bor, saqlanish sharoitlari bo'lishi kerak. O'sha soyada saqlanish kerak, o'sha salqin joyda saqlanish kerak tarvuzlar, qovunlar. Endi tasavvur qilingki, quyosh turadigan bo'lsa, bu uje nima deydi, bu mahsulot uje yerdan uzilgandan keyin nimadan saqlangandan keyin, noto'g'ri saqlangan, u albatta o'zining xususiyatini yo'qotadi uje. O'shaning uchun albatta bu narsaga yangi uzilganmi deb so'rashadi. Yangi uzilgan uje tarvuz u o'zining xususiyatini yo'qotadi uje tegan suv bo'lmagandan keyin. To'g'rimi? Demoqchimanki, o'sha saqlanadigan sharoitlar bari yaratilishi kerak o'shaning joyida. Yaratilgan joylarga bizatni o'sha sharoitlarni ko'rish kerak. Rahmat aytamiz fikrlar uchun. Aziz yurtdoshlar, biz jonli efirdamiz. Bugungi mavzu borasida fikr va mulohazalar bo'lsa, SMS'laringizni yo'llash imkoniyatiga egasiz. Bizda hozir qisqa reklama. Marhamat.
Azizlar, gap chiqdi tok shoumiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bizni bugungi mavzu borasida efirimiz ortida ham fikr, mulohazalar, hattoki SMS'lar ham juda ham bisyor imkon qadar ularni ham o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Ana kelgan SMS'ga e'tibor qaratadigan bo'lsak, assalomu alaykum, yozning jazirama kunlari kishining salqin ichimliklar, qovun tarvuzlarga istagining ortishi tabiiy hol, lekin poliz mahsulotlariga pulning ketiga tushgan dehqonlarimiz bioyov zaharli kimyo vositalarini qo'llashni men bir so'z bilan ta'riflay olmayman. Bir jumla bilan aytsam, bu vatanparvar insonning ishi emas. Chunki bu mahsulotni o'z yurtdoshi, kelajagimiz bo'lgan bolajonlar yeyishadi-ku. Shifoxonalar poliz mahsulotlari yoki ko'chada ayronmi, biror sharbat ichib shunday noxush ahvolga tushib qolgan bemorlar bilan to'lib ketdi. Eng ayanchlisi bemorlar orasida bolachalarning ko'pligi. Nahotki bu gaplardan o'sha dehqonlarning mudroq vijdoni uyg'onmasa deb Nodira Ne'matovna o'z fikrlarini bildiribdilar. Mayli, shu savolga man javob bersam. Bizning yerimizda shu darajaga yetdiki, bu bor haqiqat. Pestitsid ozgina solmasa, mahsulot bermaydigan darajaga yetib qolgan. Lekin o'sha dehqonlarimizga inson bu pestitsidlarni o'zi birinchidan juda ham qimmat narsa. Solgandan keyin mana shu mahsulotni me'yor degan daraja bor. To'g'rimi? Mana shu me'yordan oshirmaslik kerak. Birinchi navbatda o'sha anaqada. Keyin mana shu tarvuz qovun olinayotgan paytda tekshirilgan degan qog'ozi bo'ladi. Zorkom tomonidan o'sha laboratoriyasida tekshirilgan holatda tekshirilgan degan bir yorlig'i bo'ladi. Uchinchidan farzandlarimiz deyapmiz. Masalan, mana uyda 3 yoshli nabiram bor. Hali u tarvuzni mazasini totib ko'rmagan. Men bilaman, bu narsa bolani organizmiga juda ham tez reaktiv ravishda ta'sir qiladi. Shuning uchun iloji boricha tarvuz o'zi qachon pishadi? Kuzda pishadi. Bizani ota-bobolarimiz bordi, etishardi-da, tarvuz po'chog'i yerga tushganda qovun po'chog'i yerga tushganda mana shu davrda tarvuzlar o'zicha chiroyli bo'lib yetishadi. Hozirgi kunda ahamiyat beradigan bo'lsangiz, may oyida, hatto aprel oyida ham rastalarda tarvuzlarni ko'rishimiz mumkin. Mana bunaqangi tarvuzlarni yeyish kerak, yana kasallikni palon pulga sotib olib. Mana nazarimda bu narsa bizni organizmimiz uchun yot. Unga xohlasa, xohlamasa o'sha hozirgi aytayotgan pestitsidlar, nitrat, nitratlar o'shalar qo'shiladi. Yana ben bir narsani aytgan bo'lardim, qovun tarvuzdan tashqari yana termik ishlov bermaydigan mahsulotlarimiz bor yoz oylarida. Hozirgina aytilgandek, o'sha xul mevalar deymizmi, shularni hammasini ko'p holatlarda xonadondan chiqqanlar yerga qo'yib sotishadi. Bu o'sha yo'lli cheti deymiz, yoki bo'lmasa mashinalar ko'p yuradi, mana changi deymiz, boshqa deymiz, juda iflosgarchilikda uni ming ali oqar suvda yuvsangiz ham qoladi deb xohlasangiz xohlamaysiz. Shuning uchun aholimizga aytgan bo'lardik-da, haligi etiladigan suvlarni, kun qizig'ida turgan suvni, oy baraka topkor, mashinangni qanchalik ardoqlaysan, boyligini qanchalik ardoqlaysan, ko'chaga ketadigan bo'lsang albatta ko'cha eshigini qulf solib ketasan, a boyligini qo'riqlab. Nima uchun Alloh tomonidan bizga berilgan sog'lig'imiz eng katta boylikni bilib turib, mana shu boyligimizni asramaymiz? Mana shunday holatlarda biz nimadan boshlashimiz kerak? Aholini o'sha sog'lom turmush tarziga yoki bo'lmasa tibbiy ongini oshirishimiz kerak. Qachonki talab bo'lsa, talab, mana shu suvni ichaman desa, ukam juda ham to'g'ri aytdilar, olib chiqib sotadi. Agar shuni odamlar bilib turib ichmay qo'ysa, olib chiqib sotmaydi. Men bir ko'rdim-da, televizor orqali reyd qilinibdi. Mana shu reydda bir opa shuni sotayotgan ekanlarda pullari ketgan. Shunaqa to'polon bo'yaptiki, to'polon qilyaptilarki, ko'rinib turibdi. O'sha sanitar qoida me'yorlarga umuman talabga javob bermaydi. Ular faqat cho'nchaklarini o'ylaydilar. Lekin unda ichgan 10tasidan 2tasi kasal bo'lsa ham bu katta fojia. Mana shuning uchun ham aholi bu narsani bilishi kerak. Shuni o'rgatishimiz kerak. Ota-onalar shu narsaga e'tibor bo'lishlari kerak. Farzandlarini ko'chaga olib chiqyaptilarmi? O'zlari bilan kerakli bo'lgan suvni olishlari chanqadimi? O'sha chanqov bostini uydan olib chiqqani maqsadga muvofiq
bo'ladi. Iloji boricha yosh bolalarni kun tig'ida, kun ochig'ida ko'chaga olib chiqmagan, ayniqsa mana juda chiroyli aytdilar, 2 hafta mobaynida juda ham asrashimiz kerak. Nafaqat bolalarni, katta yoshdagilarni ham, o'zimizni ham. Rahmat aytamiz. Boyiga xabarni davom sifatida yana shu fikrlar keltirilibdi. Bundan bir necha 10 yil avval yaponiyalik mehmonlar bozorda xol mevalarni xarid qilishdan oldin bir uskuna bilan undagi kimyoviy qo'shimchani o'zlari aniqlab, lozim topishsa mahsulotlarni sotib olishganini ko'rgan edim. Bu ham nitratometr uskunasi ekan. Ijtimoiy tarmoqqa kirib uni qidirdim, lekin bizda bunday uskuna sotilmas ekan. Tadbirkorlarimiz uchun taklif ana shu mahsulotni o'zlari ishlab chiqarib, bir aholimizga yetkazishsa bo'ladi-ku deb biznes takliflarini ham bildiryaptilar. Kuzatuvchimiz nitratometr uskunasi ancha qimmat ekan, bir necha $100 da narxlanar ekan. Va SMS'larni davomini o'qib eshitaman. Bir zamonlar poliz mahsulotlaridan zaharlanish kuchayib, o'lim holatlari ham bo'lgan. Shunda yosh farzandlarimiz zaharlangan. Zaharlanishdan ehtiyot qilish uchun birinchi kun o'zlari kattalar yeb, ertasi muzlatkichda saqlangan bo'lakdan bolalarimizga berar edik. Bolaga yoz kunlari poliz mahsulotlarini tanovul qilishdan tiydirish bilan masalani hal qilib bo'lmaydi. Buning yechimini topish kerak deya fikrlarni yo'llagan. Shundan tarvuz qovunini yosh bolalarga berish mumkin emas deyishadi. Bu qanchalik asosli, to'g'ri? Bolalar lekin yeymiz deb to'polon qilishadi. Ana shunday vaziyatda qanday yo'l tutish kerak? Marhamat Alisher aka. Men aytmoqchi bo'lganim, hozirgi kunda masalan mana boya mutaxassislarimiz bildirdiki, bitta fikrni bildirdiki. Masalan, oilada masalan 4 ta odamdan iborat bu oila bitta, demak o'sha 4 ta odamga qarab o'sha mahsulotni olish kerak. Bu tez buzuluvchi mahsulot hisoblanadi masalan. Sut mahsulotlarimi, tarvuz mahsulotlarimi, uni so'ygandan keyin bu xavotirga qo'yib qo'yish, saqlash masalan qovun, tarvuz deysizmi, uni hojati yo'q. Demak, o'sha masalan so'yildimi, o'sha vaqtda yeyib qo'yish kerak o'sha narsani. Uni uje hojati yo'q uni saqlash kerak. Mana shunaqa fikrim. Xo'p. Bir necha soat davomida iste'mol qilish kerak. Bizda kunlab turishi xato hisoblanadi. Masalan shunaqa vaziyatlar bo'ldiki, mana shu zaharlanish holatini o'rganganimizda bitta holatda so'radik o'sha ahvolda, surishtiruv ishlarini olib borganimizda. Qachon olgan shu tvorogni desak, tvorogni deydi biz ertalab sahar soat 4 da olganman dedi. Nech kilo oldingiz desam, 4 kilo oldim. Nima qilasiz buncha 4 kiloni desam, endi arzonroq berib qoldida deydi menga. Arzonroq berib qoldi, o'shani olib qo'ydim. Nima qilasiz? Pishirib pishirasiz, boshqa qilasiz desak, yo'q, men tavsiya berardimki, kerakli o'sha boyagi tez buzilish mahsuloti yerda qolish kerak. O'sha bir kunda kerak bo'lsa o'sha mahsulotni iste'mol qilish kerak. Rahmat aytamiz. Komola, bir rus bilan o'zbek suhbatlashib qolib, bir-biriga savol berishibdi. O'zbek rusga nimaga sizlar qish, qahratonda qor yog'ib turganda muzdek suvda cho'milasizlar, bu zararmasmi desa, haligi rus o'zbegiga sizlar o'zingizchi issiq jaziramada issiq qaynoq choy ichasizlar-u deb javob qaytargan ekan. Demak, savol quyidagicha: issiqni issiq kesadi deyishadi, achchiqni achchiq kesadi deyishadi. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Kimda qanday javoblar bor? Yozning chillasida issiq choy foydalimi? Shifokorlar ko'proq hammaga ko'k choyni iste'mol qilishni. Issiq. Endi issiq deganda ham tana haroratidan yuqori bo'lmasligi kerak. Agar yuqori harorat bo'ladigan bo'lsa, mana shifokorlarimiz juda ham chiroyli gap aytishdiki, o'sha qizilo'ngach demizami yo'llarida onkologik kasalliklarni chaqirish mumkin. Nima degan bu? Qattiq yallig'lanish, kuyish. Kuyish natijasida yallig'lanish. Yallig'lanishi uzoq davom etishi esa haligacha yomon kasalliklarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun issiqni issiq kesarkan deb og'izni kuydiradigan darajadagi choyni emas, balki tana haroratiga yaqin bo'lgan issiqqina tanaga yoqadigan xush yoqadigan holatdagi issiq choyni ichgan maqsadga ko'k choy. Ko'k choy tavsiya etiladi yozni kunida. Hozir mana ko'rsatuvimiz davomida bu mahsulotlar mumkin, bunisi mumkin emas deyilyapti. Sovuq kunlarda ham xuddi shunday bu mumkin, bu mumkin emas deyiladi. Misol qilib aytaman, bir bola onasiga savol beribdi qish kuni. Onajon, uyda yopilgan kompot ichi yo'q, kompot ichmaymiz. Mehmon kelgan deyamiz. Qachon mehmon keladi? Yozda mehmon keladi. Yoz kelibdi. Kompot ichilsa yo'q, qishda yangi yil deyamiz. O'zi kompot qachon ichiladi? Konserva mahsulotlaridan o'zi iste'mol qilish qay darajada to'g'ri? Kompot har doim ichiladi, har kuni ichiladi. Sharbat har kuni ichish kerak. Va u yangi tayyorlangan. Yangi tayyorlangan bo'lishi kerak. Qishki o'sha konservalangan mahsulotlarchi, o'sha sharbat holatda. Iloji boricha konserva mahsulotlarini tayyorlamagan ma'qul.
ilacı barıcı. Şimdi tayyorlaganda ham profesyonel derecesinde tayyorlaganda bu sal mafsatga muvofiq bo'ladi. İlacı barıcı yozda onu ko'proq yegan. Yozdagi yegan meyvelerini. Bizde kız o de olib kelingan narsani yo to'xta men kompot uchun olib keldim bunda deyishadi de kompot qilamiz. Shiramini yozda yedik. Bizni boqlamiz. Shuni qilib qo'yamiz. A buni esa shuni kesada baribir ana shu. Ya albatta shakar qo'shiladi unga. Uni tabiiy shakar bilan yegan yozda ko'proq yeb olsak bu qish davomida kasal bo'lmasligimizga yordam beradi. Nodir aka, kechirasizlar, hozir balapam to'g'ri fikr aytdilar. Elik uzildi degan narsa bor, to'g'rimi? Elik uzildi bahorda butun mana vitaminga biz nima bo'lamiz? Ehtiyoj juda katta bo'ladi. U ko'katli bu konserva mahsulotlari undan noto'g'ri hisoblanmayapti bu hozir. Bunday olgan fikrlarni bunday analiz qilsak. To'g'ri aytdilar opam. Yozda o'z vaqti yegan yaxshi, uni bar konserva mahsulotlari halol bermaydi deyman. Men bu o'zimning fikrim. Chunki konserva mahsulotlarini tayyorlashda sanitariya qoidalariga rioya qilgan holda tayyorlangan. Endi hozir bu chiroyli gapni gapirdingiz, issiq-issiq, sovuq-sovuq kesadi. Tartibsizlikni shtraf kesadi. Nazorat, qonun kesadi. Mana reytlar mana ukamiz boya aytib o'tdi chiroyli gaplarni. Reyt qo'shma reytlar bo'ladi-da. Sanitariya qoidalarini buzganlik uchun ichki ishlar xodimlari ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 53-moddasi bor. Ya'ni sanitariya qoidalarini buzganlik uchun jarimalar qilib, mana protokollar, mana tumanlardan kelgan vakillar rasmiy jarimalar yozilyapti. Biz o'zimiz iste'molchimiz, o'zimiz haligi bozorda turgan yerda sotganlarga qo'shib, biz unga qo'shilib huquqbuzarlik qilamiz. Nima uchun? Bizda birinchi ehtiyoj uyga shoshilyapmiz, 4 ta tarvuzli, 2 ta tarvuzli u yerdami? Antisanitariya qoidalarga rioya qilmaymiz, chunki chelovechskiy faktorda tezroq uyga boray, qorin och, bolalarga 4 ta tarvuz boray deymiz. Mana bizda birinchi momentimizda nima turibdi? Maqsad. U antisanitariya qoidalarini hammasini agar qilaman desangiz, mana yozda. Xo'p, hozir yozda bunaqa chang mumkin emas. Qishda olmalarni olamiz u, artib, savatlarga qo'yib, undan savat yasab boramiz. U yuvilmagan. Lekin biz uchun prestijli bir meva bo'ladi, bir oqibat bo'ladi. Katta savatlar uzumla yuviladimi? Dorisi bilan qo'yamiz. Hayotda yuvmaymiz. Ko'rasizmi? Ilgari yoshligimizda sayis paytida aytish kerak, bitta stakandan butun tuman ichardi, xalq ichardi, bitta gazirovni suvda. Nima uchun hozir unaqa emas? Bularning hammasini hisoblab qaraganda bir-biriga o'tmagan, kasalliklar ko'paygan, to'g'ri bu ekologiya boshqa deymiz. Lekin ba'zi bir holatlarda baribir tartib bo'lgan yaxshi. Ana o'sha 53-modda nima deyapti? Sanitariya qoidasini buzdingmi? Bitta odam zaharlandimi, u boshqalar ham zaharlandi. OKZ degan narsa bor, o'sirki shesin zabalivani adashmasam. Bizning ichki ishlar xodimlari zaharlangan bola kelib tushsa, ichki ishlar xodimlari boradi, prion pokoyda ko'tarib, nimadan zaharlangan? Undan nima dastlabki surishtiruv harakatlarini olib borib va shu surishtiruv tagiga yetgandan keyin undan qonuniy xulosa chiqargan holda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 53-moddasiga asosan o'sha sanitariya qoidalarini buzganligi uchun javobgarlik tortish masalasini ko'radi. Rahmat aytamiz. Marhamat, Guchixov. Mana hozir gapirib o'tdilar o'zlarining fikrlari, lekin bu noto'g'ri deb o'ylayman, chunki konserva mahsulotlarini bekalarimizga uy sharoitida tayyorlashni biz har doim taqiqlab kelganmiz. Nimaga? Konserva mahsulotlari korxonada tayyorlanganda yuqori bosim ostida tayyorlanadi. A uyda tayyorlaganimizda bu bosimni biz yetarli yetkazib bera olmaymiz. Bu birinchidan, ikkinchidan ovqatdan zaharlanishlarning eng yomon nima turi botulizm kasalligini keltirib chiqaradi. Botulizm kasalligi qanday kelib chiqadi? Botulizm kasalligini qo'zg'atuvchilari yerda spora holida saqlanadi. Agarda biz konserva tayyorlayotgan vaqtimizda shu sabzavotlarda qandaydir bir yuvish nimasi texnologiyasi rioya qilinmaganda yoki mana shu issiqlik rejimlariga rioya qilmaganimizda bu bonkanchiga tushdimi anaerob sharoit ya'ni kislorodsiz sharoit mavjud bo'ladi. Bu kislorodsiz sharoitda bu vegetativ holatga kelib o'zidan toksin ya'ni zaharli moddalar chiqarishga boshlaydi. Buni bir nima ko'rganingizda qishda men tayyorlab qo'ydi. Bekala endi hech kim men farzandimni zaharlayman, oilamni zaharlayman deb tayyorlamaydi. Lekin mana shu konserva mahsulotini ko'rganingizda buni
rangi ham o'zgarmaydi, hidi, ta'mi ham o'zgarmaydi. Lekin iste'mol qilish oqibatida esa mana shu eng yomon kasallik botulizm kasalligini keltirib chiqaradi. Bu botulizm kasalligi neyrotoksik bo'lib, nerv sistemasiga ta'sir qiladi. Agarda bolajonlar yoki katta yoshli insonlarda bo'lsa, bu narsa og'ir holat kechadi hamda asoratli bo'lishi mumkin. Agar o'z vaqtida malakali shifokor yordamini ko'rsatib, maxsus sivirtkalari bor, shulardan emlanmasa, bu o'lim holatigacha olib kelishi mumkin. O'shaning uchun bekalarimizga tavsiya qilmagan bo'lardim. Kompotni ham, sabzavotlardan tayyorlanadigan konserva mahsulotlarini, salatlarni tayyorlamasliklarini. Lolapan aytib o'tganlaridek, pishiqchilik davrida hammasini tabiiy iste'mol qilib, zaxiramizni ko'paytirib olishimiz. Opa, juda to'g'ri aytdingiz. Men haqiqatan nima qilmayman, bu sizning fikringiz, lekin aksariyat bizning mentalitetimiz, ayollarimiz yozni kutadi, bahorni kutadi. Bahor qulupnay oladi, muzlatib qo'yib qo'yadi. Bahor dey, kim olcha meyvalarni ketma-ketligi pishish sezonini aytaman. Lekin baribir men demoqchimanki, men nimada baribir bizning o'zbek ayoli u konservadan borib kimdir sharoiti bor, kimdir yo'q. Ba'zi birlar o'rgangan. Shu qilib o'zi bambaj bo'ladi, otadi, boshqa qiladi. Men o'ylaymanki, baribir biz ayollar buni tayyorlashdan bu to'xtamaymiz. Taqlay olmaymiz. Taqlay olmaymiz, lekin xabaringiz bo'lsa kerak, bizning asosiy ishimiz sanitariya targ'iboti. Mana biz hozir mahallalarda, aholi gavjum joylarda, maktablarda targ'ibot ishlarini o'tkazibmiz. Mahallalarda borib, mana shu bekajonlarimizga hammasini tushuntirib, gapirib bersangiz, oldi avvalgiga nisbatan ancha uy sharoitida konserva mahsulot tayyorlashi kamaygan. Endi nima deydi, iste'mol qilgisi keladi? Marhamat. Nima deydi, usti ochiq holatda sirlangan chili kastrkalarda yoki bochkalar bo'lardi oldin taxtadan tayyorlangan o'shalarda maxsus belgilangan idishlarda. Da, maxsus belgilangan idishlarda. Chunki bularda kislorodsiz sharoit emas, usti qopqoq bilan yopilgan holatda bo'ladi. Ana ularni bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Rahmat aytamiz. Mana hozir adliyadan ham vakillar kelishgan. Marhamat, verib fikringiz bormi? Qo'shimcha aholiga tavsiyam eslatib o'tmoqchiman. Ko'proq mana kompot sharbatni aytib o'tganmiz. Hozir ko'pchilik esidan chiqarib qo'ydi. Ko'proq qoqqi mahsulotlardan, o'rit turshagi, namatak, olma qoqlaridan ozgina-ozgina 2 litr, 1 litr o'ziga mos qilib qaynatib-qaynatib kunlik ichsa maqsadga muvofiq. Chunki mana shifoxonalarimizda, sanatoriyalarimizda bolalarga beyormon tabiiy quruq mevalardan kompot qilib beramiz, sharbatlab beramiz. Bu ham organizm uchun ham foyda. Qurug'ini ham yesa bo'ladi. Tabiiy vosita bu ota-bobolarimizdan kelayotgan udum. Men shuni eslatib qo'ymoqchi edim aholiga. Albatta, yaxshi tavsiya berdingiz, lekin ana shu quritilgan mevalardan tayyorlangan sharbatlar bolalarga unchalik yoqmaydi-da. Mazasi. Deylik, o'sha o'rik quritilgan o'rikdan qilgan sharbat u qadar shakar solinadi endi. Lekin bu organizmga quruq dori, panangi, kalsiy. O'rikka mayli ozgina shakar solib, farzandlarimizga ichirishimiz mumkin. Aytilayotgandek, namatakni umuman ichirib bo'lmaydi. Namatak tayyorlash usuli ham bor. U kompotdan ham shirin bo'ladi. O'sha aralash qilib turib, namatakka quruq o'zini emas, balki o'sha quritilgan o'riklardan hammasidan qo'shib, ma'lum miqdorda berilsa juda ham yaxshi. Mana hozir aytayotganlar juda ham to'g'ri aytayotganlar. Bu onani bekani qanday qilib berishiga bog'liq uni. Chiroyli idishlarda, chiroyli qilib beradigan bo'lsangiz, bola albatta ichadi uni. Marhamat Aziz opa, sizda qanday fikrlar bor mavzu yuzasidan? Ajoyib mavzu ko'tarilgan, ayni epidemiologik mavsumda ko'tarilgan mavzu. Shorunda etish lozim topdim. Yuqumli kasalliklar bo'limlariga boradigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ham ko'p ichki infeksiyalari bilan kasallangan bemorlar uchratish mumkin-da. Ularni aksariyatini kichik yosh bolalarimiz tashkil qilayotgani achinarli holat. Va ota-onalarimiz juda ham kech murojaat qiladi ko'pincha. Og'ir holatlar yuzaga kelgandagina murojaat qiladi. Men tavsiya qilardim, iltimos qilardim ota-onalardan, agar farzandingizda qanaqadir farzandlarda o'sha o'tkir ichak infeksiyalari
belgilari bo'lganda, hozir har aynan qanaqa o'sha istma, ko'ngil aynishi, ich ketishi, qusish. Hozir har bitta poliklinikada oral regidratsiya punktlari tashkil qilingandi. Uy sharoitida davolamasdan shifokorga murojaat, poliklinika shifokorlariga murojaat qilishlarini iltimos qilgan bo'lardim. Rahmat aytamiz. Qanday qaytayotganimda o'sha yo'lda pishib yotgan o'rik daraxtida. Shunaqa chiroyli qildi bu yil o'rik, ko'z temasin. Mana shu o'rik yerga rosa tap-tap tushgan ekan. Endi ona va bolani ko'rvapman-da, ona ovatdi deb quvatdi, nomiga-da yevatdi. Orqasidan hali aytganingizdek yosh bola ham xuddi shunaqa qilib yevatdi. Ko'ryapsizmi? Biz o'zimiz dars beramiz-da. Shuning uchun men endi birovni ishiga aralashish kerak emas deyladi-yu, lekin shu holatda o'zimni naqamdan kelib chiqqan holatda shunday etdim. Shuni bir idishga yig'ib oling deb uyga olib kirib yuvib bering bolangizga. Sizku mayli bu tez oladi deb shuni deb etib ketdim. Endi xafa bo'lmagan bo'lsalar bo'ldi. Mana mana shu holatlarga juda ham katta e'tibor berish kerak. Aziz yurtdoshlarda esa bizda qisqa reklama. Ko'ramiz. Albatta o'sha ovqatdan zaharlanish holatlari kuzatilganda iste'molchilarning huquqlari buziladi. Bu borada ular qayerga murojaat qilishlar va bu borada ularning qanday huquqlari bor? Marhamat, Xo'ramek. Albatta, yana yuqorida aytib o'tildi. Iste'molchilarning huquqlari buzilganda ichki ishlar organlari xodimlari bunda tezkor harakatlar olib borishadi. Bilamiz, hammamiz 102 ga telefon qilishlari mumkin. Bu holatda ko'rishimiz mumkin, hozir yuqorida aytib o'tildi. Tekshirishlar olib boriladi, ichki ishlar tomonidan, yana tez xodimlar tomonidan tekshirishlar olib boriladi. Bunda yana bir narsa aytamizki, fuqarolarning o'zining faolligi kerak bo'ladi bizga, huquqiy faolligi. Misol uchun mahsulotlar olinayotganda, poliz mahsulotlar olinayotganda, albatta undan seysdan xulosa olinishi kerak, xulosasi bo'lishi kerak. Yoki hozir sanitar holatlarga mos keladigan tovarlar bor-u, lekin ular tez buzilish holatlari bo'lishi mumkin. Ularda yaroqlilik muddatlariga e'tibor berish lozim hozir. Fuqarolarni o'shanda e'tibor berishlar. Agar yaroqlilik muddatlari o'tgan mahsulotlar o'ziga sotilganini sezsa, albatta ichki ishlar organlariga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Ularni huquqlari albatta himoya qilinadi ishlar. Bunda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda 178 moddalari va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risida qonunda 27 moddalarda batafsil aytib o'tilgan ularni himoya qilish. Agar ularga qandaydir o'sha o'zlariga sotilgan mahsulotdan zarar yetsa, albatta unga zarar ham qoplab beriladi, sud orqali undirib beriladi bu narsa. Ma'naviy zarar undirib berish mumkin. Rahmat aytamiz. Marhamat, qo'shimchalar bo'lsa. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bu xodimimizni fikrga qo'shilgan holda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunning 14-chi, 27-chi va 22-chi moddalariga ko'ra, agar iste'molchi o'z huquqlarini buzilganligini bilgan kundan boshlab 7 kun, ba'zi holatlarda agar aniqlanish holatlari cho'zilib ketadigan 20 kungacha aniqlanganidan keyin albatta murojaat qilish mumkin. Zarar undirib beriladi sud tomonidan. Qanday holatlarda misol oddiy hayotiy misol keltiradigan bo'lsak, ovqatlanish joyiga kirildi va ovqatlanish iste'mol qilayotgan ovqatini zararli ekanligini mana iste'molchi tomonidan bilindi va borib sotuvchiga, ya'ni restoran egasiga ham murojaat qilindi. Bu holatda iste'molchi boshqa xuddi shunga o'xshagan mahsulot ovqatga almashtirib berishini talab qilishga haqqi bor yoki bo'lmasa umuman to'lamaslik haqqini talab qilishga ham haqqi bor yoki bo'lmasa bunday holatlarda xuddi o'shanaqa xildagi ovqatni almashtirib bering deb talab qilish vakolatlari bor. Misol uchun bundan tashqari magazin yoki do'konlarga kirib misol uchun sharbat yoki ichimlik sotib olib yaroqli muddati o'tgan. Agar buni bilganidan keyin borib talab qilsa, misol uchun o'sha iste'molchi talab qilyapti, muddati o'tgan ekan, menga almashtirib bering deb. Lekin o'sha yerda ham har xil sotuvchilar bor-da, misol uchun u iste'molchini huquqiy madaniyati, ongi yaxshi emasligini bilib, tushunmasligini bilib turib, men sotib olingan narsani qaytarilmaydi degan yozuvlar ham yozib qo'yiladi. Yo'q. Bunday holatlarda xarid chekini ko'rsatsangiz, siz o'z huquqingizni talab qilish haqqingiz bor. Ya'ni mana shunaqa bor ekan desa, albatta u olingan pulni qaytarib berishi yoki bo'lmasam mahsulotni almashtirib berish talab qilish haqiga ega. Rahmat aytamiz bildirilgan fikrlar uchun. Juda ham foydali ma'lumotlarga boy ko'rsatuv deb aytishimiz mumkin, aynan yoz mavsumi uchun. Va aynan bugungi mavzuimiz borasida bizga juda ham ko'plab SMS'lar taqdim etilgan. Aziz yurtdoshlar, har bir SMS'ni o'qib eshittirishga bizda vaqt chegaralangan. E'tibor bilan aynan SMS'larni yo'llagan
Bizni qo'llab-quvvatlagan barcha qadrli yurtdoshlarimizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Yozni soz o'tkazish niyatida bo'lsangiz, albatta sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Bu gap chiqdi to'k shousi edi, keyingi diydor qadar omon bo'ling. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.